Alo, assalomu alaykum. Sizga dastlab olib kelish kerakmidi? Nima bor ekan o'zi ichida? Bilmayman, oq salafanda kichkina karabkacha. Qani, bitta didit dechi. Didit. Chiqing, olib kirib keting, iya. Mol keldimi? Ja, mol deb tashlamang aka, Yandexchilar ham odam. E, братишка, tovarni olib keldingmi? Tovar deng, bu mol emas, kichkina salafanda narsa ekan. E, mayda bo'ladimi, katta bo'ladimi, biz uchun mol bo'ladi, uka. Qani? Tekshirib olamiz endi buni. Yo'q, nima nima? Telefon qani? Qani telefon? Telefon yo'q, ichida telefon bo'lishi kerak edi. Qani? Gapir. Onasini emsin. Yana boshlandi mana shu мошенник laring bor. Yana boshlandi. Menga qara, uka. Men sizni tushundim, aka, kimligingiz betingizga urib turibdi. Hozir mana shu nechi telefon? iPhone 17. 7 borib, yangisini eng zo'r joydan, Namanganda olib beraman. Tushundingizmi? Чётко bo'ladi, muammo yo'q. Olib berasanmi? Ha, oxirgi paytlar biz Yandex qilmayapmiz. Kimdir 2 soatga bizga erib bersang, faloncha beraman deyapti. Kimdirini мусор ini toshib beryapmiz. Kimdirini yo'qolgan tillalar telefonlarini.